Ijtimoiy tarmoqda kuzatayotgan hamyurtlar, 2025-yil 9 may sanasida Sweet Ariana eng trenddagi gilos, do'stlar, ko'rish mumkin. Hind bo'layotgan gilos, do'stlar. Валовой ni почти 10 da desak ham bo'ladi, do'stlar. Olganiga baho beringlar buni. Janivor 3-yoshdagi gilos, tagi vishня qora gilos. Kecha kuni gapirib o'tmabmiz shuni, do'stlar. Tagi qanaqa deyapti. Eskitdan ota bobomiz davrida ham tagi vishня qora gilos bo'lib kelgan. Просто iqlim o'zgargani uchun валовой larimiz aytmayapti, do'stlar. Bahor bilan валовой larimiz chiqib ketyapti. 3-yoshda gilosni olganini ko'ringlar, do'stlar. Bu nima deyapti? Mana qo'shmag'i deyarli kam. Olganini ko'ringlar. 3-yoshdagi gilos qaranglar, mana maza qilib, mana Rossiyani bozorida savdogarlarimiz ham zo'r sotadi bu gilosni. Bu kalibrlarini ko'ringlar. Yaqinroq olib kelavering. Do'stlar, olganiga baho beramiz buni. Bu janovorni ko'ringlar. Gilosni uzib ham ko'rsataylik. Do'stlar, bu nima deyapti bu gilos? Mana uni ko'ringlar holatini. O'ta chiroyli bo'lgan holatlari. Olganini bitta ko'rsataylik. 3-yoshdagi gilos olgani qarang. Sweet Ariana desa hamma biladi. Uni ko'ringlar, do'stlar. Ularni yaqinroq ko'rsating. Ko'chatlardan ko'paytirib qo'yganmiz. Sweet Ariana mevali ko'chatdan bog' qilaman deganlar, gilosdan bog' qilaman deydiganlar ham bizga aloqaga chiqishdan mumkin. Ko'chatlarni ko'paytirib qo'ygan. 3-yoshdagi tagi qanaqa deydi? Vishня qora gilos, do'stlar, mana. Qora gilos bo'larmikin, mayda qilib qo'yamikin? Yo'q, do'stlar. Gilosi bundan oshiq oshiq bo'lsa kerak, mana. Uni ko'ringlar. Bismillahirrohmanirrohim. Yetkazganingga shukr. Rangini, shirinligini ko'ringlar. Eksport bob, qattiqligi, chidamligi zo'r, do'stlar, mana. Yumshoq polmaydi. Bemalol bizga bog'lanishlari mumkin. Nomerlarimiz 91 127 47 27 ga aloqaga chiqaverasizlar. Bizni yo'qotmaslik uchun, do'stlar, bitta подписка urib tashlanglar, do'stlar. Mana uni ko'ringlar. Lak, do'stlar, lak. Uni ko'ringlar.